Barakasini bersin. O'sha baraka bo'ldi, hurmatli obunachilar. Mana shu. Amaki nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi? 22,5. 22,5 bo'g'oz ekan. Bo'g'oz mol 22 million 500 mingga baraka bo'ldi. Mana shu molimiz. Yaşı. 22 million 500. Obidjon. Tug'ishi yaqin, hurmatli obunachilar, tug'ishi yaqin adashmasam. Satildimi? Sotildi. Hammaga assalomu alaykum. Salohiddin Uz kanalining aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, hammalaringga kun xayrli bo'lsin deb qolamiz, hurmatli akalar, ukalar. Biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Yozyovon chorva bozorida bo'g'ozlardan, ena bola sigirlardan xudo xohlasa chiroyli qilib narxlarni yoritib e'tiborlaringga havola qilamiz. So'zlarimizda, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa albatta ma'zur tutasizlar. Videomiz yoqsa bitta laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Qora nechi pul bahosi? 32 deyapsiz hammi. Bo'g'oz necha oylik? Hozir bir hafta Kuni kuni qolibdi. Nechi pul berdi bozor? 27 millionga bermadingiz, a? Akalar 27 million so'm beribdi, berilgan yo'q. Nechinchi qorin bu? Yo 3 yo 4. Yo 3 yo 4. Nomerni beringchi. Hadi. 90lik 631 631 55 55 05 ekan akalar. Sigir katta sigirli ekan akalar. Xudo xohlasa kuni qolgan. Suti yaxshi, xudo xohlasa yuvoshligi yaxshimi? Sinashga ham kelishilaveradi, yeb ichishi yaxshi, xudo xohlasa. Akalar telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlar bo'lsa xo'p bo'ladi. Akalar keyingi navbatdagini ko'rsatamiz, olasidan ekan. Oqidan. Akaxon nechi pul beryapti bozor? 21 million kami bor. Assalomu alaykum. Charchamang. 21 million kami bor. Bozor so'radimi? So'rashyapti. Nechi pul? 18,5 so'rashdi. 18,5 ha? Akalar 18,5 million so'rabdi mana shunga. Nechinchi qorin, necha oylikka o'tdi hozir? 7 oylik. 7 oylik, ha? 7 oylik. 7 oylik, yaxshi. 2 mi, 3 mi? 4 bo'lsa kerak. 4. Yaxshi lekin zo'r, yoshga o'xshab turibdi-da jonivor. Akalar nomerlarni qoldiramiz, agar telefon qilaverasizlar. Nomer qo'yib qo'yaylikmi? Bering. 91lik 679 679 39 40. 39 40. Bozorni bersin, давай. Rahmat. Qaysi birini? Bormi yana? Akalarimiz yana bitta sigiri bor ekan, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Mana shumi? Yana bolami? Ena bola bolasi xunajin. O, jonivor a. Bolasi xunajin ekan. Akalar telefon qaranglar, hozirgi qo'yilgan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Nechi pul bahosi qori? Salonga 26 million kami bor. 26,5 Vodiy kami bo'yicha bor. dastavkasi bor. Vodiy bo'yicha dastavka bor. Zo'r. Bozor so'radimi? Bozor so'rayapti aka. Nechi pul so'rayapti bozor? 23,5 million. 23,5 a? Akalar 23,5 so'rabdi bozor. Xudo xohlasa bo'ylari примерно 1.35 1.40 atrofida. Nomeri o'sha nomeri hozirgi Ha, qo'yilgan. 91 679 39. Bo'ldi, o'sha hozirgi qo'yilgan nomerga telefon qilaverasizlar, qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa. Bu nechinchi bolasi edi bu? Bu aka ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, xudo xohlasa. Bo'laveradi. Qori rahmat, bozorni bersin. Telefon qilaverasizlar akalar. Akalar navbatdagi sigirlar ko'rsataman, xudo xohlasa hozir bo'g'ozlar ekan. Ko'ringlarchi, mana bitta olasidan ekan. Tomonda, tomonda turibdi. Do'stim nechi puldan so'rayapti bozor ikkovini? Akalar jupiga savdo bo'libdi. 34 dedingizmi? 39,5 ha jupiga. Nechinchi qorindan bo'g'oz? Uchinchisiga bo'g'oz. Tug'ishi yaqinmi? Yaqin. Tug'ishlari yaqin. Qoldim, 8 oylik to'lib o'tdi. Akalar manusini kuni qolibdi. Manusi xudo xolasa 20 kun plus minus kuni qolgan ekan. Nomerni bering ikkoviga. 77lik 77lik 212 212 1287. 12 87. Dastavka kelishiladi, xudo xolasa. Bo'ldi, rahmat. Salomat bo'ling. Akalar bo'ylari 1.30 atrofida, mana uniki chicha pastroq, 1.30 plus minusga olsanglar bo'laveradi. Sigirlar yaxshi, xudo xolasa. Chiroylisidan yana bitta ko'ringlarchi, keyingisini olasidan ekan jonivor. Akaxon, nechi pul so'rayapti bozor? Assalomu alaykum. 22,5. Nechinchi qorin bo'g'oz bu? Uchinchisiga. Oyi necha oylik bo'ldi? Akalar, ko'ringlarchi. Chiroylisidan ekan. Xudo xolasa hammaga nasib qilsin iloyim. Mana shunaqa sigirlardan boqish. Mana qaranglar. 1.35, 1.40 ham chiqarsa kerak bo'ylari ham. Plus minus. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, shu qo'yilgan nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Endi yangi tuqqan ena bolasidan ham bitta ko'rsatamiz akalar sekin. Chiroylisilardan. Amaki hormang, nechi pul so'rayapti bozor? Yaxshimisiz? 25 deyapmiz. 25 kami bor. Kami bor. Bola novoz xunaji. Xunaji. Savdosi bo'ldimi? 21,5. 21,5. Uchinchisimi? Uchinchisi. Yaxshi, lekin zo'r. Sog'inlari qanaqa, yaxshimi? Sog'inlari ham yuvosh ekan mana akalar. Xudo xolasa, amaki nomerini, amaki nomer qo'yib qo'yamizmi qiziqqanlarga? 94lik. 362 362 70 78. 70 78. Baraka toping, rahmat. Akalar, telefon qilaverasizlar. Mana arqa tomondan bitta ko'rsatib qo'yaman. Faqat realni oladigan akalar telefon qilsin. Bu amaki ko'ryapsizlar, tirikchilik. Nomer qo'ydik. So'raverasizlar. Keyingilar buni qarang. Buni qaranglar, bolasini fil bo'lib ketdi jonivor. Enasi. Nechi pul so'rayapti aka bozor? 25 million. 25 million bermadingizmi? Nechi pul kami bor? Nechi pul? 28 kami. 28 kami bor. 25 ga bermabdi. Birmi, ikkimi bolasi? Bir. Bir, ha? Mashalloh. Barakasini bersin. Nomer bermaysizmi? 99lik. 99lik. 724 724 83 41. 83 41. Mol qayerdiki? Mol Bo'zdiki. Bo'zdiki. Hozir qancha faqriga sog'ayamiz bolasi? Yaxshi, lekin zo'r. Baraka toping aka, rahmat. Chiroyli sigir ekan, lekin katta ekan akalar. 1.45 chiqsa kerak bo'yi menimcha. Qo'yilgan nomerga telefon qilaverasizlar. Salohiddin uzdan ko'rdim deb albatta. Sigirlar gap yo'q lekin. Jonivor. Keyingilardan shunda navbatdagi bitta kattasini ko'rsatib o'taman akalar. Limuzinga gibrid, ona bola ikkov. Ko'ringlarchi. Mashalloh, mana. Mana qaranglar. Amaki nechi pulga taqaldi oxiri? Nechi pul? 43. 43 ga. Akalar 43 ga boribdi mana shu ena bola. Mana shu bilan nargisi. Mana qaranglar. Qo'yilgan adashmasam. Shved limuzin. Enasi katta lekin. Enasi 1.50 chiqsa kerak bo'lgan. 1.45 plus 1.50 atrofida. Endi xato va kamchiliklar bo'lsa akalar to'g'ri tushunasizlar. Qo'ldan kelgancha tavakkal aytib o'tib ketaman. Plus minus. Amaki enasi qo'yilmaganmi? Qo'yilgan. Qo'yilgan, ha? Necha oy bo'ldi? 1-2 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldimi? Akalar enasi qo'yilgan ekan yana plus. Ko'rasizlarmi? Mashalloh, mana barakasini bersin. Kattasiga 43 ga bermayapti ekan ena bolasi. Keyingilar, keyingi navbatdagi sigirlar ko'ringlar. Endi sekin-sekin eng puli yengil arzon bo'g'ozlardan ko'rsatib o'taman. Nechi pul oldi aka? 30. Necha oylik bo'g'oz ekan bu? Yaxshi. Nechi pul bo'ldi aka? Aka necha oylik bo'g'oz bular? Savdo bo'ldimi? 6 oylik. Nechi puldan so'rayapti? 14 so'rashdim. Oq olani. Olani 14 millionga. Narga nechi? 16, ha? Akalar 14 ga 16 million so'rabdi. Mashalloh. Birinchisidanmi, ikkimi qorin? Ikkidan ikkovsi ham. Mana akalar. Nomer bermaysizmi? Shartlasa, rahmat, salomat bo'ling. Akalar 14 ga 16, bo'ylari bir 25-30 o'shaning atrofida. Ha. Buni qaranglar, jonivor. Necha oylik bo'ldi bu polvon? 7 oylik. 7 oylik. Enasi 2 oylik bo'g'oz. Enasi 2 oylik bo'g'oz. 7 oylik akalar уже tizillab zo'r bo'lib qolgan lekin bor. Mashalloh. Bolasini nechi pul savdo qildi o'zini? 25 million. Bolani o'zini, ha? Ena bolagachi? Ena bolani 41,5 savdo bo'lyapti. Bermayapti. 41,5, ha? Zo'r lekin. Do'stim, nomer bermaysizmi? 90li. To'xtang. Nechi nechi? 166 366 166 12 34, ha? Rahmat. Akalar telefon qilaverasizlar. Mabodo sotilmay qolsa savdolashib olinaveradi lekin bola gap yo'q lekin bor havas qildi. Havas qilganlar bitta-bitta laykni bosib turaverasizlar. 1.25 1.30 bo'lsa kerak bo'yi. Jonivor. Gap yo'q lekin. Haqiqiy sutga to'ygan kelajagi zo'r. Hammaga nasib qilsin. Do'stim, rahmat, bozoringiz bersin. Mana enasi akalar. Enasi ham qo'yilgan adashmasam. 1.40 plus chiqsa kerak bo'yiga. 1.40 atrofida. Shunaqa akalar, arzon sigirlar qolmadi pastda. 20 ni pastida faqat bo'g'oz sigir olishingiz mumkin. Tuqqan bo'lsa o'sha 20 ni pastida qolgan yo'q adashmasam. Bo'g'ozmi aka? Nima deysiz? Bo'g'ozmi yo qisirmi? Ena bolami? 5-4 kun bo'ldi novvosga qo'ygan. Nechi pul erdi bozor? Hali aniq savdo bo'lgan. Savdo bo'lgan yo'q, ha? Yaxshi, savdo bo'lmabdi. Bugun bozorlar ham sus akalar. Ja, unaqa qandaydir qasra-qasra sotilgani ham yo'q bugun lekin. Mana bitta sal kichikroq sigirlar ko'rsatay, mana shular ham nechi pul? Mana shunaqalar. Aka, nechi pul beryapti bozor? 16,5 beradi. 16,5 novvozmi, xunajimi? Novvoz 16,5 million so'mga, birinchisiga. Sog'ilyaptimi, sog'ilgan yo'qmi? 5 litr suti. 5 litr suti bor. Yaxshi. Dehqonchilik, a? Bozoringizni bersin mana. 5 litr. Dehqonchilik novvoz ekan bolasi akalar, birinchi tug'ma. Kelajagi bor. Oho, yaxshi akalar, mana sotilgan variantlari bu yoqda turibdi adashmasa. Mana shu mol ham sotildi. Mana shular qisirlar, ena bola. Alo, nechi pul sotilibdi, xabaringiz yo'qmi? Yo'q, xabarim. Qori oldilaringmi nargini? 28 mi? Akalar 28 ga sotilibdi mana shu. Bolasi, ena bola mana shu ikkovi. Jonivor buni qarang. Barakasini bersin, nasib qilsin deymiz hammaga. Oho, shunaqa. Bozorlar bugun sustroq akalar. Ha, bozor bitta ko'rsatib qo'yay shu yerda. Shunaqa akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ko'rsatdik. Laykni bosib turaverasizlar akalar.